Shunaqa, buvijon, o'zicha ovsinim o'zini katta tutadi. Kim deb o'ylaydi, bilmayman. Tavba. Katta tutsa, o'zingni pastga urma. U o'zini katta tutsa, sen ham o'zingni katta tut. Shundoq ham o'zim yerga urdirib qo'ymayman, bilasiz. Ha, hech kimdan kam qilmasdan uzatdim. Sarpolarni ham joyiga qo'yib qo'ydim. Sarpoyingga hattoki mashina qo'shib bergan bo'lsam. Buvijon, kuyib bo'ldi-ku hamma. Kerak bo'lsa, uni o'zini poyimga o'tkazib qo'yaman, buvijon. Bilasiz-ku mani, sizga o'xshaganman. Judayam yaxshi. Shunaqa qilsangchi, cho'chib turadi. Qanchalik o'zingni katta olsang, shunchalik cho'chiydi. To'g'ri, buvijon. Jonim mani. Buvi, bugun tog'oramga nima olib ketaman? Shu ham muammomi? Mana, milliy taomlarga chiroyli qilib ovqat buyurtma qilib qo'yganman. Hozir sal bejab bersin ustini, keyin olib kelib berishadi. Rostdan, buvijonim, rahmat. O'zi ham har kuni har xil zo'r ovqatlar yuboryapsiz. Baxtli bo'lsang bo'ldi, bolam. Rahmat, buvijonim. Asalim. Onangni ko'rgani bormadingmi? Yo'q, nima qilaman borib? Meni challab chaqiribdilarmi, boraman. Mana, siz hammani oldida qanaqa zo'r qilib berdingiz, buvijon, sarpolarimni. Shu uchun oldilariga bormadim. To'g'ri qilibmanmi? Sen uchun qilaman-da, bolam, sen uchun. Lekin yaxshi qilibsan bormasdan. O'sha, nima qilaman borib? Voy, hozir buyurtma keldi shekilli. Xo'p, buvijon.